Hayotni o'zimcha ko'rmoqchi bo'ldim. Har kimning gapiga yurdim teskari. G'amlarim aqlimmas, qalbimdan tuydim. Qalbim ham yuzimga urdi tarsaki. Tushunmoqni istamay qo'ydi nogahon, go'yoki kafillik qilmayman deya. Aqlimga buyursam shoshib ham qoldi. His qilmoq meniki emas-ku deya. Ko'zlarim hamisha tayyor dardlarga. Yig'lamoq u uchun muammo emas. Yoshlarcha g'ururdan o'tib ko'zlarga loy qotib uyalib yetib kelolmas. Yana eski kitob, yana eski she'r, yana eski mavzu, yana bir olam, yana siyohini ketkazib eski yozgandir yozmoqda yana shu qalam. Ma'nolar neligini anglamadim hech, hali ham mavzuni tanlay olmayman. Ne qilay, qo'yvormas ko'nglimdan o'kinch. Otamning ko'zlarini unuta olmayman. Yozaman, yozaveraman, kulaman. Hech kimni orqamga bog'lab bermagan. Shukrona qilaman otamdan menga muhabbatdan bo'lak tuyg'u qolmagan. Ey nodon demaydi menga hech birov, balki tarbiyaga muhtoj emasman. Haq gapimdan bo'lak hech narsa uchun uyalib, qisilib tildan yemasman. Mening ulfatim yo'q nomard xaslardan, otamning yo'lini ushlaganim rost. Bu katta omonat, bu katta darslik qoladi men uchun yashab umrbod. Ne qilay qo'yormas ko'nglimdan o'kinch. Otamning ko'zlarini unuta olmayman.